Manzilimiz Samarqand viloyati Bulung'ur tumani, Faz yo'lida, Sovxoz Turkiston to'yxona yonida. Mana. Bolalar qo'yapti. Bugun Otabek degan bolani sherigi kelmabdi, Hasan. Ha, bo'ldi, og'am. Ha, o'zi YouTube'ga qo'yaman. Ha, nima? Bu Ha, esa. Hozir. Buna penobloklarimiz sifatli chiqayapti. Buna penobloklarimiz juda ham sifatli. Buna yerda tumbalar chiqyapti. Burchakka kolonna qo'yishga.